Assalomu alaykum, ahli quyonchilar, akalar, ukalar. Inshaalloh ma'naviy sifatlarimiz yaqinlashyapti. Shunga qo'ldan kelganicha standartga kiritilgan quyonlardan biri Gallan quyonining standartlari haqida ozgina ma'lumot beramiz. Birinchi nazar soladigan joyimiz, agar Vistivkaga quyon tayyorlaydigan bo'lsak, birinchi buni sog'ligiga va o'zini shakliga ahamiyat beramiz. Keyingi qaraydigan joyimiz standartga, chunki birinchi marta bizda Yevro standart bo'yicha bo'lgandan keyin quyonlarimiz juda ham sifatga ega bo'lishi kerak. Quloqni Gallan quyonlarini mana hozir Gavana akrasini ko'rib turibsizlar. 9 santimetrdan 11 santimetrgacha quloq uzunligi standartga kiritilgan, juda ham yaxshi sifatli ko'rsatishga ega bo'ladi quloqi. İkinci qaraydigan joylarimiz quyonimizni veslari odatiy hol 2,5 kilodan 3,5 kilogacha Yevro standartga kiritilgan Gallan quyonlarini veslari og'irligi. Uchinchi qaratiladigan joyimiz quyonni, ya'ni o'sha bel qismidagi abrezi, ya'ni sharif deymiz o'zbekchasiga, abrezi bir xil kesimda bo'lish kerak. To'rtinchi qaraydigan joyimiz maskasi bo'ladi. Maskasi boshlanishi shiroki, konchiki tugar joyi o'sha kamon o'qiga o'xshagan uchli bo'ladi. Ya'ni ikkala ko'zini oralig'ida Gavana akrasi, mana bunday qilib ko'rsatamiz, yo'nalishi bo'lish kerak. Ya'ni bu tarafga, o'ng tarafga yo chap tarafga qiyshayib qolmas kerak. O'rtada juda ham chiroyli holatda bo'lish kerak. 5-chi yo'nalishimiz, qaraydigan joyimiz mex bo'ladi. Mexi albatta quyonni vistivkaga chiqadigan quyonlar linkasi tugagan chiroyli holatda, yarki gladki bo'lishi kerak mexi. 6-chi qaraydigan joyimiz kallasi, quyonni kallasi, bo'yni, tana tuzilishi, ya'ni bir-biriga qovushgan holatda, yassi holatda chiroyli bo'lishi kerak. 7-chi qaraydigan joyimiz tırnoqlari olingan bo'lish kerak. Albatta tırnoqlari agar o'sgan holatda olmagan bo'lsa, unda bal kesiladi. Tırnoqlari bir hafta oldin olinsa, vistivkagacha juda ham chiroyli holatga kelib qoladi. 8-chi qaraydigan joyimiz orqa qismi yassi bo'lishi kerak va dumi, mana dumini ko'rsataman. Dumi o'rtada, to'g'ri, tikka holatda, o'ngga chapga burilmagan bo'lishi kerak. 10-chi qo'shimcha qilamiz. Albatta, birinchi o'rinda quyonni sog'ligi inobatga olinadi. Ya'ni o'zini stol ustida o'zini tutib berishi, ya'ni fitness deyiladi, ya'ni o'zini holatida stolga turib berishi, joyida turib berishi bo'lish kerak. Yana qo'shimcha qilamiz. Atsenka listga kelamiz. Mana atsenka listi endi bu yerda tarjima qilinmagan, bal oladigan qismlariga o'tib beraman sizlarga. Birinchi o'rinda bal oladigan joyi quyonni og'irligi, vesi inobatga olinadi. Ikkinchi o'rinda quyonni, hali aytib o'tganimdek, forma tuzilishi, ya'ni tashqi qomatlari bir-biriga kelishilgan holatda, bir-biriga mos ravishda, chiroyli ravishda bo'lishi kerak. Uchinchi bal oladigan joyi tana a'zolarini o'sha bir-biriga qo'shilishi, aytib o'tdim. To'rinchisi yungi sifati, rangi, zichligi va uzunligi inobatga olinadi. 5-chi bal beradigan quyonlaringga bal beradigan qismi bu tirnog'i, ko'zi, rangi, oyoq, qo'l, quloqlari chiroyli holatda, bir-biriga mos ravishda bo'lishi kerak rangi. Ko'zini ham rangi albatta inobatga olinadi. 6-chisi yungining o'rta rangi, ya'ni o'sha mana filab ko'rsatamiz, o'rta rangi ramashka holatda chiroyli bo'lishi kerak va eng tagidagi teri qismi ham inobatga olinadi. 7-chisi umumiy sog'ligi, ya'ni fitness, o'zini qomatda, stoykada turib berishi. Men sizlarga bugun tezroq gapirdim,
megabayt ko'payib ketmasin deb qisqacha ma'lumot berdik.